Assalomu alaykum, futbol xulos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yevropa Chempionlar Ligasi Feyenoordning benefisiga aylanib ketgan o'yinda Barsa yirik hisobda zafar quchdi. Yevropa Chempionlar Ligasi 1-turdan o'rin olgan Barcelona Antwerpen bahsi mezbonlarning 5-0 hisobidagi g'alabasi bilan tugadi. O'yinda Feyenoord 2 gol va 1 assistni o'z nomiga yozdirib qo'ygan bo'lsa, Lewandowski va Gavi 1 martadan Boatengni ranjitdi. Shuningdek, Yerli ham o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi. Ushbu g'alabadan keyin kataloniklar o'z guruhida peshqadamga aylandi. Shuningdek, Barcelona ketma-ket 2 o'yinda raqib darvozasiga 5 gol kiritdi. Barcelona ketma-ket 5 o'yinda umumiy 18-4 hisobida g'alaba qozondi. Kecha Xavi shogirdlari Chempionlar Ligasida Antwerpenni mag'lub etishdi. 16 sentyabr kuni La Liga davrasidagi Betis bilan o'yinda ham xuddi shunday natija qayd etilgandi. 20 avgustdan buyon kataloniklar Cadiz, Villarreal va Osasunani ham mag'lub etishdi. 23 sentyabr kuni Blaugrana Ispaniya chempionati davrasida Celta bilan uchrashadi. Xavi yirik g'alabadan so'ng qanday fikr bildirdi? Barcelona bosh murabbiy Xavi Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 1-turda Antwerpen ustidan qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi. Juda xursandman, bu natijadan juda xursandman. Lekin birinchi navbatda o'yinimiz sifati meni xursand qildi. Ushbu g'alaba va shanba kuni Betisga qarshi 5-0 o'rtasidagi o'yin o'rtasida menimcha bu men boshqaruvni qabul qilganimdan beri ko'rsatgan eng yaxshi o'yinimizdir. Bu biz ko'rsatmoqchi bo'lgan o'yin. Men o'z jamoam bilan faxrlanaman deya Xavining so'zlarini keltiradi UEFA matbuot xizmati. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Felix Barcelona safida Yevropa Chempionlar Ligasidagi ilk o'yini haqida fikr bildirdi. Barcelona hujumchisi Joao Felix Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 1-tur uchrashuvida Antwerpen ustidan qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi. Hammamiz ajoyib o'yin o'tkazdik, g'alabadan xursandman. Jamoadoshlarim menga juda yordam berishadi. Lewandowski bilan birga o'ynaganimdan xursandman. Bu yerga kelishdan oldin uni ko'p kuzatganman va uning yonida o'ynashimni aytgandim deya Felixning so'zlarini keltiradi UEFA matbuot xizmati. Yevropa Chempionlar Ligasi Manchester City ham turnirni g'alaba bilan boshladi. Yevropa Chempionlar Ligasi 1-turdan o'rin olgan Manchester City Sirena Zvezda uchrashuvi bo'lib o'tdi. Mazkur bahsda dastlab mehmonlar hisobni ochdi. 2-taymda Alvaresning dubli va Rodrining yagona goli shahliklarga 3 ochko taqdim etdi. Gvardiola shogirdlari mazkur o'yindan keyin guruhda 1-o'ringa chiqib oldi. Gvardiola bu biz barchasini to'g'ri bajarayotganimizni anglatadi. Manchester City bosh murabbiy Pep Guardiola Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 1-turda Sirena Zvezda ustidan qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi. Oxirgi 2 o'yinda qancha imkoniyatni boy berganimizni ham bilmayman. Biz yaxshi o'ynadik, ammo gol ura olmadik. Biz qat'iyatli edik va yakunda g'alaba qozondik. Biz 22 marta darvozaga zarba berdik. Bu biz hamma narsani to'g'ri bajarayotganimizni anglatadi deya Guardiolaning so'zlarini keltiradi UEFA matbuot xizmati. Mbappe birdaniga 2 rekordni urdi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 1-turda Borussiyaga qarshi o'yinda 1 gol urdi. Hozirda uning hisobida Yevrokuboklarda urilgan gollar soni 35 yetdi. Topda xabarga ko'ra 24 yoshli fransiyalik ushbu ko'rsatkich bo'yicha fransuz futbolchilari orasida turnir tarixida 2-o'ringa chiqib oldi. U Thierry Henry bilan tenglashdi. Bu ro'yxatda yetakchilik qilayotgan Karim Benzema Chempionlar Ligasida Lyon va Real safida 78 gol urgan. Mbappe yana bir rekord o'rnatdi. Ketma-ket 7 Chempionlar Ligasi mavsumida PSG uchun gol urdi. U 2013 yildan 2020 yilgacha parijliklar safida Yevrokuboklarda raqiblar darvozasiga to'p kiritgan Edinson Cavani'ga tenglashdi.
Chempionlar Ligasining so'nggi 20 mavsumida ilk marta Messi va Ronaldo ishtirok etmayapti. Yevropa Chempionlar Ligasi yangi mavsumning guruh bosqichiga kecha start berildi. So'nggi 20 mavsum ichida ilk marta Lionel Messi va Cristiano Ronaldo musobaqada ishtirok etmayapti. Bungacha ular mavsum 2002-2003 yildan buyon Yevropa Chempionlar Ligasida qatnashib kelgandi. Messi yozda Inter Miami'ga ko'chib o'tgan bo'lsa, Ronaldo qishda Saudiya Arabistonining Al Nassr klubi bilan shartnoma imzolagandi. Endi Messi va Ronaldo yo'q gol urish Lewandowski'ga qoldi. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski Yevropa Chempionlar Ligasining guruh bosqich birinchi turida Antwerpen jamoasi darvozasini ishg'ol qildi. Bu polshalik to'purar uchun Yevrokuboklardagi 100-chi goli bo'ldi. Lewandowski gollardan 92-tasini Chempionlar Ligasida va 8-tasini Yevropa Ligasi doirasidagi o'yinlarda kiritgan. Bu natijaga erishish uchun Lewandowskiga 139-ta uchrashuv kifoya qildi. Robert Yevropa maydonlarida Leipzig tarkibida 16-ta o'yinda 6-ta gol urgan. Borussiya Dortmundda 36-ta bahsda 18-ta, Bavariyada 79-ta bellashuvda 69-ta va Barselonada 8-ta uchrashuvda 7-ta to'p kiritgan. Lewandowski Yevrokuboklardagi gollar sonini 100-tiga yetkazgan 3-chi futbolchi bo'ldi. Bungacha bu ishni Lionel Messi va Cristiano Ronaldo uddalagan. Yevropa futbolini tark etgan bu yulduzlardan Messi 129-ta, Ronaldo 145-ta gol muallifi bo'lgan. De Gea Ispaniyaga qaytishi mumkin. Ayni paytda erkin agent bo'lib turgan David De Gea faoliyatini Ispaniyada davom ettirishi mumkin. Unga Real Betisdan taklif kelgan deya xabar bermoqda Diario Sport nashri. Pellegrini shogirdlari La Liganing yangi mavsumida 10-ta gol o'tkazib yuborishga ulgurdi. Shuningdek, jamoaning asosiy posboni Rui Silva ham jarohat olgan. Shu sababli Ispaniya klubiga yangi kiper kerak. De Gea'ga yozda bir qancha klublardan qiziqishlar bo'ldi. U Saudiya, Italiya va Germaniyaga yo'l olishi mumkin edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.